Bilasizlar, mana bu Mercedes-Benz Viano эксклюзивный model. Mana hozir salonni ko'rsataman. Заводской, Germaniyada qilingan tuning, mana zavod полный sotuvda edi. Hozir uchta ulfat keldi, mashinani ko'rdi, tekshirdi. Biz ham ularga bonus ham qilib berdik. Ota-onasi uchun olyapti. Bolalar, Sasha akaga rahmat, bir kun oldin Rahmat, gap mashinani yo'q. Ko'rdik, gap yo'q, пробег lar halol, краска lari top toza, chiroyli narxda qilib berdilar. Akamizga rahmat. Qo'ldan kelgancha bonuslargacha qilib berdilar. Akkumulyator, akkumulyator yangi, ha. Mashinasi akkumulyator zo'r, gap yo'q. Rahmat. Mashinadan Gap yo'q, kamchilik. Mashina toza, пробег halol, краска toza. Endi niyat qilgandik ota-onamizga buni olib yuramiz deb. Manimcha, трёхсотка dan ko'ra bu ancha obro' Suyoq qol kuchli. Chiziqli. И вид am boshqacha manimcha. Shunaqa. Mandan rozimisizlar? Rozimiz Rozi. aka. Rozimisizlar? Gap yo'q, Gap yo'q rahmat. aka. От души. Dubay avtosaloniga omad. Alloh xayrli qilsin mashinani, gap yo'q. Kelinglar, sizlarga ham hal qilib beramiz, xudo xolasa. I dream of rose.